Assalomu alaykum otajon. Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshi o'qib keldingizmi? Ha, albatta otajon. Kecha aytgan kinoyingizni olib keldingizmi otajon? Qanaqa kino? Payg'ambarimiz haqlaridagi Risolat filmini. Olib keldim, olib keldim o'g'lim. Rahmat otajon. Yechinib chiqing. Agar yuz o'girsang, xalqingni gunohi senga bo'ladi. Oling, dadasi. Arabistondan chiqqan yangi payg'ambarni aytayapti. Najotga chaqirgan Yahyo payg'ambar ham adashmasam sahrodan chiqqan. Ol. Ol. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning mo'jizalari Qur'ondir. Diningiz sizni nimalarga buyuradi? Allohga ibodat qilishga, u zotga hech narsani sherik qilmaslikka, namozga buyuradi. Rost so'zlashga, omonatni ado etishga, qarindoshlik rishtalarini bog'lashga, qo'shnilarga yaxshilik qilishga va harom qilingan narsalar u nohaq qon to'kishdan tiyilishga buyuradi. Bu paytlar Makka karvonlar u tojirlarning uchrashuv joyi, arablar muqaddas sanaydigan but sanamlar o'chog'i edi. Urush harom qilingan oylarda qabilalar o'zaro nizolarni kechiktirib turar. Bu paytda ularning vakillari Makkaga bexavotir kelar. Kohinlar Ka'ba atrofidagi but sanamlarga atalgan qurbonliklarni olib kelishardi. Ibrohim alayhissalom yolg'iz Allohga iymon keltirgan hojilar uchun ziyoratgoh sifatida barpo qilgan Ka'bada agar ushbu Qur'onni toqqa nozil qilganimizda uning Allohdan qo'rqqanidan titrab qaqshab, parchalanib ketganini ko'rar eding. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qadrlari shu qadar baland, sha'nlari shu qadar yuksakki, pul sovursang maqtov, asrasang ordir, deydi Abu Sufyon. Hasan, bolam. Assalomu alaykum otajon. Va alaykum assalom. Uyga vazifalarni bajarish o'rniga shu kinoni ko'rganing ko'rgana. Uyga vazifalarimni maktabda o'zida bajarib bo'ldim. Shu filmni qayta-qayta ko'rib zerikmadingmi, bolam? Qanday zerikay axir otajon? Payg'ambarimizni yaxshi ko'rib qoldim. Bu payg'ambar sevgisi axir otajon. Ha. Ha, mayli, xalaqit bermay bo'lmasa. Hozir himmatiga guvoh bo'lgaysiz. Bolla qaranglar, anitda Hasan urushyapti, burni ham qonayapti. Yordam bermasak bo'lmaydi. Ketdi, ketdi bolla qani. Bo'la tezroq borishimiz kerak, bolla. Bolam. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nega yuzlaring qon? Hasan, gapirsangchi. Nima bo'ldi jon bolam? A o'g'lim, tinchlikmi? Ota, sinfimizda bir o'rtog'imiz bor. U payg'ambarimizni haqorat qildi. Men bunga chidab tura olmadim. Uni urdim. U ham meni urdi. Senga nima edi? Senga nima edi bola? Payg'ambarimizni haqorat qilganiga chidab tura olmadim. Senga biror nima bo'lganda nima qilardim? Qara yuzlaringni, hamma joying qon bo'lib yotibdi. Boshqa urushmagin, xo'pmi? Urushmagin jonim bolam. Urushma. Jonim. Jonim meni. Qani, yur, yuz qo'llaringni yuvamiz. Ke bolam. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Mani Hasan o'qituvchisi jo'natdi, maktabga tez borar ekansiz. Tinchlikmi? Bilmadim. Xo'p, bo'pti. Mayli, rahmat. Xo'p, rahmat. Sizni bekorga bezovta qilmadik. Farzandingizni yurish turishi, bilimidan boxabar bo'ling, tarbiyasiga e'tibor qarating deb chaqirtirdik bu yerga. O'g'lingiz g'alati bo'lib qolgan. O'zi juda ham aqlli bola, lekin oxirgi paytlar nega bunaqa bo'lyapti hayronman. O'rtoqlari bilan urushib talashadi, ko'zi ko'karadi, burni qonaydi. Ha, nega nazorat qilmaysizlar? Bola maktabda bizni nazoratimizda bo'ladi. Ko'chaga chiqqandan keyin ketdimi bo'ldi. Ha, bu yog'iga endi sizlar qarashingiz kerak. Tushunarli, kechirasiz. Hasan, bundan keyin g'avg'o chiqarib yurmagin. Eshitdingmi? O'qituvchingdan gap eshitdim. Shu menga kerakmi? Seni deb gap eshitib yuribman. Yaxshimi shu? Lekin ota, payg'ambarimizni haqorat qilyaptilar-ku. Men bunga chidab tura olmayman. Nima qilay? Ey bola, agar yana shunday qilsang ta'ziringni yeysan. Eshitdingmi? Hasan! Yo'q aka. Yana urushdingmi? Voy, o'rtog'im bu safar Allohni haqorat qildim. Men bunga chidab tura olmadim, uni urdim. Ey bola, men seni ustozingning oldida chidab yura olmayapman-ku. Yo'q aka. Voy, dadasi. Qo'ysangchi dadasi. Erkinman. Yo'q aka. Bolam, dadajonisi. Quloqsiz bola. Aralashma. Qo'ying, bolam. Hasanimiz 2 kundan beri tog'asinikida. Borib olib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Sog'inib ketdim. Bu bolaga umuman tushunmadim. Shu kinoni ko'rdi-yu o'zgardi. Bir ikki kun tog'asinikida yurib ta'zirini yesin. Bolam yurganidan ko'nglim to'q, lekin ichkayotgandir, iltimos qilaman. Olib keling. Xo'p. Olib kelaman. Hasan? O, anu kichkina taxtachani olib berib yubor. Ha? Ha, shunisi. Ha, yashaver. Xo'sh. Assalomu alaykum, mumkinmi? Xormanglar, xormanglar. Xormanglar endi. Keling, assalomu alaykum pochcha. Sonlaringiz yaxshimi? Yaxshi kelyapsizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu pochcha, nima qilib jiyanimni xafa qilyapsiz? Bu yosh bola bo'lsa, nima qilasiz urishib ey? Ko'rmaysizmi, bu maktabda urushib keladigan odat chiqargan. O'rtoqlari bilan tortishib qolyapti. Shunaqami? Shuning uchun urushuvdim, qochib ketib qoldi. Otajon, o'tgan safar payg'ambarimizni so'kkan edi. Eshiting. Bu safar Allohni so'kdi. Men bunga chidab tura olmayman. Agar yana shunday qilsa, yana urshaman, yana uraman. Agar sen yana shunaqa urishadigan bo'lsang, yana uraman, yana uraman. Yo'q, biza gaplashib oldik. Boshqa urushmaydilar. Tushundingmi? Sen ham ko'chada boshqa urushib yurmagin, xo'pmi? Xafa bo'lma. Xo'p. Uyga kirsanglar bo'lardi, pochcha. Mayli, xudo xohlasa. Mayli, opamga salom ayting. So'rab qo'ying. Xo'p. O'tinglar. Ashhadu an la Muhammadur Rasululloh. La ilaha, la ilaha, la ilaha illalloh. Ashhadu an la Muhammadur Rasululloh. Alhamdulillah, subhanalloh, la ilaha illalloh, la ilaha, la ilaha, Muhammadur Rasululloh. Alhamdulillah, subhanalloh, la ilaha illalloh, la ilaha, la ilaha, Muhammadur Rasululloh. Alhamdulillah, subhanalloh, la ilaha illalloh, la ilaha, la ilaha, Muhammadur Rasululloh. Sanani yozib olamiz daftarimizga. Endi davomat qilamiz. Abdusattorov. Men ustoz. Xo'p, Aliyev. Men. Akromov. Men ustoz. Baxtiyorov. Shu yerdaman ustoz. Islomov. Uning mazasi bo'lmaganligi uchun oxirgi darsga qololmadi ustoz. Nima bo'lgan ekan? Bilmadim. Mayli, o'tira qol. Yozinglar daftarimizni ochib, mavzu takrorlash. Jon bolam, nima bo'ldi? Onajon, o'zimni negadir xasta his etyapman. Nima bo'ldi jonim bolam? Hozir, hozir. Hasan, qo'rqma jon bolam. Hozir yaxshi bo'lib qolasan. Jon bolam, qo'rqma. Ko'zingni och bolam. Qayering og'riyapti bolam, gapir. Jon. Said Amirov. Menman. Dadasi, qarang. Yuring. Tinchlikmi, doktor? Bilasizmi, o'g'lingizni natijalarini 2 marta tekshirdik. Alloh sabr bersin. O'g'lingiz oqqon kasali bo'lgan. Qo'limizdan kelgan hamma narsani qilyapmiz. Yangilik bo'lsa xabar beramiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir men bilan tepaga chiqsangiz, batafsil tushuntirib beraman. Qani men bilan yuring. Tinchlikmi? Yaxshi. Ha, yaxshi. Xudoga shukr. Tuzalib ketasan jonim bolam. Jonim mening. Rahmat. 5 vaqt namoz kanda qilmanglar. Alloh qabul qilsin namozlaringni. Payg'ambarimizni seving. Allohni seving. Qur'onni seving. Namoz o'qing. Oxirat bor, oqibat bor. O'g'limiz ko'z o'ngimizda go'yo eriyotgandek. Ey shamol, doim kezasan-a? Sendan bir iltimosim bor. Agar Madinaga yo'ling tushsa, mening salomimni payg'ambarga yetkazgin. La ilaha, la ilaha, la ilaha illalloh. Ashhadu an la, ashhadu an la Muhammadur Rasululloh. La ilaha. Dadasi, o'g'limiz kim bilan gaplashyapti? O'g'limiz ketishini sezyapti shekilli. Alhamdulillah, subhanalloh, la ilaha illalloh, la ilaha, la ilaha, Muhammadur Rasululloh. Alhamdulillah. Hasan, bolajonim, och og'zingni. Yaxshi, ich. Ich bola. Rahmat oyijon. Osh bo'lsin bolam. O'g'lim, yaxshimisan? Ha, barakalla. Ota, shunday hodisa bo'ldiki, yo'q, bu tush emas. Tush nima ekanligini bilaman. Uyqum kelganda ko'zimni yumaman. Uxlayman, keyin tushlar ko'raman. Lekin bu hodisa tush emas. Uyimizni shifti bor-ku, ikkiga ayrildi. Shatur-shutur ovoz keldi. Men yer qimirlayaptimi deb o'yladim. Turdim, tepaga qaradim. Tepadan ikkita kishi tushib kelardi. Oppoq kiyimda, soqollari qop-qora. Meni yonimga tushishdi. Biz farishtalarimiz deyishdi. Meni quchoqlashdilar. Assalomu alaykum dedim. Va alaykum assalom deyishdi. Hasan, yaxshimisan, qiynalmayapsanmi deyishdi. Seni jannatga olib chiqaylikmi deyishdi. Rozi bo'ldim. Farishtalarning biri, birinchisi bu qo'limdan, ikkinchisi boshqa qo'limdan tutdi. Birgalashib yuqoriga ko'tarildik. Yuqoridan bizning dalamiz ko'rindi. Bulutlardan ham teparoqqa chiqdik. Bir katta joy ko'rindi. Bu nima dedim? Bir ajoyib ko'm-ko'k joy edi. Bu yer jannat deyishdi. Jannatni aylanar ekanmiz, ko'zim bir ko'shkka tushdi. Bu nima dedim? Bu seni ko'shking deyishdi. Xohlaysanmi, seni aylantiramiz deyishdi. Men rozi bo'ldim. U yerni aylandik. U yerda o'yinchoqlar, o'rtoqlar ham bor edi. U yerda xizmatchilar yeydigan hamma narsa bor edi. U ko'shkning yonida yana bitta ko'shk bor edi. Ko'shkni aylanar ekanmiz, ko'zim bir eshikka tushdi. U eshik olmosdan, marjondan yasalgan edi. Juda chiroyli eshik edi. Bu eshik qulfmi, qayerga olib chiqadi dedim. Bu eshik orqasida bir buyuk zot bor deyishdi. Istasang uni ziyorat qilamiz deyishdi. Men albatta dedim. Uni qanday ochamiz dedim. Kalit kerakmas. Bismillahirrohmanirrohim. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh desang ochiladi deyishdi. Men eshikni aynan shu so'zlar bilan ochdim. Ichkaridan shunday nur taralar ediki, ko'zni qamashtirardi. Ko'zlarimni to'sib oldim. Ichkarida shunday ajoyib hid ediki, bunday hidni oldin hech tuymaganman. Ichkarida bitta katta taxt bor edi. Qirollarnikidan ham kattaroq taxt edi. Qaradim, yuzlari, ko'zlari go'zal bir zot menga keldi edi. Uni ko'rar ko'rmas ichimda go'zal hislar paydo bo'ldi. Uni yoniga borib tiz cho'kib o'tirdim. U zot boshimni siladi. Hasanim, dedi. Men siz kimsiz dedim. Tanimadingmi dedilar. Tanigandek bo'lib turibman, lekin eslolmadim dedim. Sen har kuni shamol orqali menga salom yo'llaysan-ku dedi. Yo Rasululloh dedim. Yo Rasululloh sizmisiz dedim. Qolasanmi yonimda dedilar. Istasang buzog'ingni so'yishadi. Rozi bo'ldim. Ota-onangni sog'inmaysanmi dedilar. Ota-onam sizga fido bo'lsin. Sizni onamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman. Otamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman dedim. Zerikib qolmaysanmi dedilar. Yo Rasululloh dedim. Haliyam pastga tushasan dedilar. Yo Rasululloh buzog'imni so'yinglar dedim. Men siz bilan qolaman. Rasululloh unda buzoqni so'yinglar dedilar. Buzog'im o'ldi. Qani endi biroz pastga tush. Bugun peshin namoziga azon aytilganda seni olib ketamiz deyishdi. Shu yerda yonimda qolasan, menga qo'shni bo'lasan deyishdi. Keyin haligi farishtalar meni pastga olib tushib qo'yishdi. Yotog'imga ham yotqizib qo'yishdi. Ana tong otdi. Bugun peshin namoziga azon aytilganda meni olib ketishadi. Birga ketamiz ota. Bundan buyon men u zot bilan birga yashayman. Uxla bola, uxla. O'g'limiz bugun peshinda ketadi onasi. Dadasi! Ketyapman. Ha o'g'lim, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Hasan bolajonim. Ota, nega xafa bo'lasiz? Men payg'ambarimizni oldiga ketyapman axir. Shunga ham xafa bo'lasizmi, ota? Payg'ambarimiz keladigan vaqt bo'ldi. Qibla tarafdan keladilar. Meni qiblaga turgizinglar. Hozir. Bir-biringizni ranjitmanglar. Allohni, payg'ambarimizni sevinglar. Namozga hushyor bo'ling. Musulmon bo'ling. Dinga xizmat qiling. Allohga xizmat qiling. Ota qarang, payg'ambarimiz kelyaptilar. Oppoq otga minib olganlar. Yo'llarida Hazrati Abu Bakr, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Ali, Hazrati Hamza. Orqalaridan sahobalar kelishmoqda. Qarang, 20 kishi. Hammalari oq otda. Ko'ryapman ota. Ko'ryapman ota. Rasululloh kelyaptilar. Meni olib ketgani kelyaptilar. Ana ko'prikdan o'tyaptilar. Yaqinlashdilar. Yo Alloh! Yo Rasululloh! Assalatu vassalatu alayka ya Rasululloh. Assalatu vassalam ya Habibulloh. Assalatu vassalam ya Nabiyulloh. Ya Sayyidil avvalina va oxirin. Ey sevgili, salam sizga ya Muhammad. Asal. Assalomu alaykum ya Rasululloh, ya Habibulloh, ya Muhammad Mustafa. Ko'zlarim ko'rmas sizsiz ya habibi, ya Muhammad. Sizsiz dardlarga darmon, dardli qalblarga farmon ya habibi. Qara onasi, uyimizdan mushkanbar hidi haliyam ketgan yo'q. Bu hid bu olamni hidi emas. O'g'limiz rost aytgan ekan. Ilohim joying jannatda bo'lsin o'g'lim. Ilohim aytganingiz kelsin. Ya Muhammad, ya Muhammad, ko'zlarim nuri, ya Muhammad, ey habibi, ey sevgili, salam sizga ya Muhammad. Yuragim kulmas sizsiz, ko'zlarim ko'rmas sizsiz ya habibi, ya Muhammad. Sizsiz dardlarga darmon, dardli qalblarga farmon ya habibi, ya Muhammad.